Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. Yangi uylar va arxitektura deb nomlangan loyihamiz yana xonadoningiz mehmoni. Bugun 4,5 sotix yerda bir qavatli uy haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Va undan tashqari izohlaringizda qoldirilgan bir qancha savollarga ham javob topasiz bugungi ko'rsatuvimizda. Agar sizlarga ko'rsatuvimiz qiziq bo'lsa, biz boshladik. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz bir qavatli uy haqida ham ma'lumot berishimizni so'rashgan. Ularning talab istaklari asosida mana shunday bir qavatli uy haqida ma'lumot berish uchun bugun ko'rsatuvimizni boshladik. Keling, mana shu uyni o'lchami haqida ko'rsatuvimiz avvalda ma'lumot berib o'taylik. Xo'p, do'stlarim, sizlar uchun aytaman. Ya'ni bu uy yaqinda tandirdan uzilgan uy. İki ayolim qurib bitirildi, korrupsiyasi qilindi. Mən hazır, mən mamta 4 metrli naves, bir yaqqa 4 metrli naves turibdi. U yerda ikkita mashina kiradigan joy qoldirilgan. Mamta yozgi oshxona burchida hovliga bitta tualet qilinadigan joy, i bu yerda hovlining etagida bir qavatli uy tushgan. Hovlini obshi o'lchamlari aytadigan bo'lsam, 14,5 ga 31,5 li hovl. Bunaqasi 31,5, ko'cha fasadi 14,5. Uy o'zi 4,5 sotixda joylashgan. Uyi o'zini o'lchami 13,5 ga 14 taxminan-da, chunki kirdi chiqdisi bor. Obshiy o'rtacha o'lchamini aytaman, 13,5 ga 14 razmeri. Keyin kvadraturasi haqida aytadigan bo'lsam, 193 metr kvadrat birinchi qavatda i 42 metr kvadrat podvoli bor. Bitta xona podvol. Endi bu uyi o'ziga xos tarafi bir qavatli uy. Bir qavatli uyni chiroyli chiqarish juda ham qiyin ish hisoblanadi arxitektor uchun. Lekin biz qo'ldan kelgancha harakat qildik-da, buni bir qavatli uy qilib ko'rsatib berishga harakat chiqarib berdik. Bir qavatli uyda hamma xonalar bor. Ya'ni o'sha kirganingda o'tiradigan xona bor, oshxona, bolalarga ikkita detskiy, bolalar yotoqxonasi ikkita, ki ota-onaga bitta yotoqxona, bitta zal bor, ota-onaning xonasida sanuzeli bor, i bitta obshiyga sanuzelim alohida tualeti ham bor. Imam hovlidan podvolga tushadigan joy. Endi mana fasad haqida to'xtalib o'tsak, mana Ra'no, mana mana shunda ko'rishing mumkin. Mana fasadni bir qavatli binoni fasadini ishlayotganda ko'pincha tomini past qilib qo'yiladi, shuni hisobiga bir qavatli uy pacho bo'lib qoladi. Lekin biz mana shu bir qavatli uyni bo'yini, bastini baland ko'rsatish uchun atrofdagi uylarning oldida kichkina bo'lib qolmasligi uchun oldida 100 fasadini baland qilib ishlaganmiz. Shuni hisobiga bu uy juda ham chiroyli chiqqan. O'zi bir qavat bo'lishiga qaramasdan bo'y bastlari baland bo'lib chiqib, chiroyli ko'rinishga ega. Boshqalarga ham tavsiya qilaman, kim bir qavatli uy qurayotgan bo'lsa, mana shu fasadini, oldi tarafini, bo'y bastini balandroq qilsa, uy ko'rinishi chiroyliroq chiqadi, xudo xolasa. Mana shu uy podokonnik hamda mana bu yerda biz kanalizatsionniy trubani ko'ryapmiz. Mana shu haqida keling tomoshabinlarimizga ma'lumotlar berib ketaylik. Hozir mana mana shu xonadonda ko'ryapmiz. 4 ta zinamda uyga kiradigan zina qilingan. Mana bu oshxona xonasi, oshxonada oldida katta ekran rom qo'yiladi. Bu ochilmaydigan oyna bo'ladi. Podokonnik 40 qilingan. 45 bo'ladi bitganda. Mana ikkita chetidagi oynani podokonnikiga 90. Bu yerda podvol yo'q-da, ichiga turpoq toshlarni tashab, keyin misol uchun shebinni tekislab turib, poki qo'yib turib, ustidan qora qog'oz qo'yib, keyin darvozani setkamni stiyajka qilingan. Lekin o'sha stiyajka qilishda, o'sha ishlarni qilishdan oldin, mana turpoqning ichida mana bu kanalizatsionni turbani qo'yib, teshib, mana og'zini chiqarib qo'yishgan. Obshiy shahar kanalizatsiyasiga ulash uchun. Buni turpoq, mana bu hovlining turpoq sathi yana 20 santimetrga ko'tariladi bu yerda. O'shanda bu ko'milib ketadi. Mana bu kanalizatsiyani turib, o'shanda ko'milib ketadi. Yer tegdi bo'lib qoladi. Endi hozir mana bu uyimizni bitta tarafga taqalgan. Endi mana bu yerda Ra'no, mana bu yo'lini ko'rsatmoqchiman. Mana mashdi, mana bu asosiy uyimdan qo'shnining devori orasida, bu devor ham bularniki, bu devor orasida 1 metr joy qilgan. Devori ham qo'shsin, 1.30 joy bo'yapti, 30 santimetrga shlaka bo'lib ko'rilgan. Mana 1 metrlik joy qoldirib turib, yon tarafdan bolalar yotoqxonasiga oyna qo'yilgan. I tom mana oldiga, i orqaga qilib skat, ikkita skatli tom qilingan. Tepada chirdakka chiqadigan joy. Masalan,
narvon qo'yib, mashdan cherdekka chiqish mumkin bo'ladigan joy. Orqa hovliga ham o'sha yerda mashdan o'tib ketishimiz mumkin. Mana yurib orqa hovliga o'tadigan bo'lsak, mana shu uyda orqada anchagina joy qoldirilgan ekan. Keling, o'lchamini aytib ketaylik. Mashda orqada 2 metr joy qoldirganmiz. Bir xil paytda odam hovlisida qo'y so'yishi mumkin yoki misochun qanaqadir kanareyka boqishi mumkin, qush boqishi mumkin yoki shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, o'zi texnikski bir xil ishlarni qilaman desa, orqa hovlida mana mashda o'sha texnikski ishlarni bajarish mumkin bo'ladi. Shunda orqadan katta oynalar ham qo'yilgan. Bundan tashqari aziz ayollarimiz bir qancha ishlarni bu yerda amalga oshirishlari mumkin, ya'ni kim o'sha kir quritishga yaxshi joy shu bilan birga o'sha velosiped deymizmi yoki boshqa uy anjomlarini bu yerda bemalol saqlasa bo'ladi. Biz fransuz uslubidagi uyda ham mana shunday joy qoldirilganini ko'rganmiz va tomoshabinlarimiz bunga bevosita guvoh bo'lishgan. To'g'ri. Mana yana bir bor aytaman va orqada joy tashab ketganimiz hisobiga hovlini oldida munchalik shoboda sezmayotdik. Ma'mularni ko'rsam liqillashini shu yerda orqaga o'tsak doim shoboda bor orqada kichkina hovlida doim shoboda bor. Endi mana hovlini nariyo tarafini xaridgan bo'lsak, ota-onalar spalnisidan chiqqan sanuzelimiz bor, mana bitta zal oynasi bor, spalnining oynasi bor. Endi buni masalan proyektini olib qaridgan bo'lsak, 3ta spalni, bitta zal, o'tiradigan uy, oshxona, imam, sanuzelimiz bor, bitta er xotin 3ta bolasi bilan yashaydigan oila uchun yetarli xonalar hammasi mavjud. Mazza qilib yashash mumkin. Undan ortig'i ortiqcha. Muxlislarimizni o'sha izohlarida, ko'rsatuvlarimizni ko'rish jarayonlarida savollar, bir qancha savollari bor. Ana shunday eng ko'p ommabop savollardan biri, bir uyni, bir xonadonni qurib bitkazish uchun qancha pul ketadi? Bu aksariyat muxlislarimizni qiziqtirayotgan savol. Sizga shu savol bilan murojaat qilamiz. Xo'p. Mana shu uy qurayotganlarga aytmoqchimanki, kim mana shunaqa korobka qurmoqchi bo'lsa, masalan, mana shu korobkaning ko'rinishini ko'rasizlar, ularni mana shu uy holatini korobka deb nomlanadi. Shuni korobka ko'tarib, tomini yopib qo'yishga, mana shu holatga keltirishga 1 metr kvadrat, ya'ni 1 metrga 1 metr bo'lsa, yoki uy enimdan bo'yini ko'paytirsa, kvadraturasi chiqadi. Uy kvadraturasidan podvolli kvadraturasi, agar 2 qavat bo'lsa, 2 qavat plus podvolli kvadraturasini hammasini tashqaridan o'lchab, hisoblab kvadraturasini 1 metr kvadratni $150 ko'paytirsa, uy mash korobka holatiga nech pulga tushishini chiqarsa bo'ladi. Misol tariqasida keling, mana shu uy misolda aytaylik, mana shu uyi korobkasiga qancha pul mablag' ketgan? Yo'q, bitta narsa aytmoqchiman, bu korobkasiga qancha mablag' ketganini men bilmayman. Bu haqida ma'lumotga ega emas, lekin masalan, uy qurayotgan odamlardan ma'lumot so'rab, necha pul ketayotganini bizning proyektlarimizni bo'yicha kuzatib, pullarni hisoblaganimda o'rtacha orientir olish uchun bir xil paytda undan ko'p pul ketadi, bir xil paytda undan kamroq ketadi, lekin Toshkent sharoitida hozirgi kunda 1 metr kvadratga korobka holatiga $150 tushyapti. Endi uy bitirishga qancha pul ketadi? O'sha remontlari bilan bitganda necha pulga aylanishi mumkin? Endi uy mana realtorlar sotadigan uy ko'rinishiga keltirib olish uchun hozirgi kunda общий 1 metr kvadratga $550 hisoblasa, o'shunaqa pul ketadi. Ya'ni $550 ichida $150 ham o'tiribdi ichida. Ya'ni 150 dan tashqari 400 qo'shimchasi bor. $550 hisoblaganda o'sha realtorlar sotuvga olib chiqishyapti uy. O'shunaqa ko'rinishga olib kelish mumkin demoqchiman. Shu o'rinda yana bir savol, o'sha 1 metr kvadratga $550 sarflaganda odam kirib uyda yashab keta oladimi? Yo'q. Bu yashab keta olmaydi. Uy bitgan bo'ladi, lekin ichida parda, meblirovka, gilamlar, qanaqadir aksessuarlar, shkaplar, shunga o'xshagan narsalar narxi ichida yo'q. Ular bilan birga qancha hisoblash mumkin? O'shalardan meblirovka bilan birga kirib yashashim uchun necha pul ketadi deb hisoblasa, taxminan 1 metr kvadratga $650-$700 hisoblasa, o'shanda uyga kirib yashaydigan holatga uyni keltirib oladi. Aziz tomoshabin, ko'pdan beri qiziqtirayotgan, kerakli, qimmatli ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddamiz. Bu aziz tomoshabin, plusi bor, minusi bor, biz o'rtacha hisobni olib gapiryapmiz va o'sha imkoniyatlaringizni, mablag'laringizni to'g'ri taqsimlagan holda o'sha mablag'ingizni sarflasangiz, ularingizni sarflasangiz, menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Mana bugungi ko'rsatuvda eng muhim
cevap vermoqchi bo'lgan savollarimizga javobini mash ko'rsatuvda berdik. O'ylaymizki, qayta-qayta endi bu masalaga qaytishga hojat bo'lmaydi. Kimdir agar masalan shu savol yana qiziqtirsa, mash ko'rsatuvda ko'rsa hamma savolga javob topadi. Azaki, mana ko'rsatuvlarimiz davomida biz tayyor uylarni tomoshabinlarimizga e'tiborga havola qilib, nimalarga e'tibor berishlari kerakligi haqida talaygina ma'lumotlar beramiz. Lekin bugungi ko'rsatuvimizda mana endigina uy qurmoqchi bo'lgan yosh oilalar yoki bo'lmasa o'sha yaxshi niyat bilan farzandlarimga uy quraman degan insonlar nimalarga e'tibor berishlari kerak uy qurish jarayonida? Hali uy qurmagan, qurish tajribasi yo'q insonlar nimalardan ishni boshlashlari kerak? Endi bu yerda hozir masalan hamma narsani gapirish qiyin, lekin ba'zi bir mana shu uyda gapirish mumkin bo'lgan narsalarni gapirmoqchiman. Ana mana mana shu hozir biz holda turibmiz. Bu yerda ikkita yotoqxona, bu yerda yana bitta yotoqxona, oshxona, o'tiradigan uy, mana bu asosiy katta zal. O'zbek xalqimizda stereotip degan narsa bor, ko'pchilikda stereotip bor. Masalan bizni proyekt chizib berganimizda yarim g'ishdan devorlar chizib bersak, yarim g'ishdan devor qilib bo'lmaydi, bir g'ish qilaman, yarim g'ish juda ham nozik bo'ladi degan fikrlar bor nimagadir. Mana mana shu proyektimizda ko'rsatib berishim mumkin, mana yarim g'ishdan devor juda ham qattiq mustahkam turibdi. Mana mana bu devor masalan 40 talik devorlar bordi, yuk ko'taruvchi. Tepada plita qo'yilgan, chiqanoq to'sin qo'yilmagan. Mana mana shuda hozir Rano e'tibor bergan bo'lsa, yarim g'ish hisobiga bo'lgani uchun mana bu xonaga 45 gradusdan kirish qilingan. Mana e'tibor bersang, mana mana shu yo zaldan kirish kerak edi bu xonaga, yoki mana bu detskiydan kirish kerak edi. Mana zaldan emas, detskiydan emas, yon tarafda alohida ikkalasini ikkita xonani burchagini kesib, mana shu ikkita diagonalidan eshik qo'yib kirishini qilganmiz. Bu yarim g'ish devorlar orqali bajarilayotganligi uchun buni ijrosini ta'minlash oson bo'lgan. Agar o'sha to'liq bir g'ish hisobida qiladigan bo'lsak, bu narsaga erisha olmasdik, to'g'rimi? Qalin bo'lib ketadi, razmerlar juda ham katta bo'lib ketadi. To'g'ri, masalan, bir g'ish qilsa nima bo'ladi desa, hech narsa bo'lmaydi, zarar yo'q. Lekin xonani metr kvadrat kamayib boraveradi borgan sari. Uyga ketayotgan xarajat ham ko'payib boraveradi. Mana mana yarim g'ishdan devorlar bo'linishi xarajatni kamaytirishga sabab bo'ladi. Azaka, shu bilan birga izohlarda polni qanaqa qilish haqida ham savollar berishgan. Keling, tomoshabinlarimizga ozgina shu jarayon haqida ham ma'lumot beraylik. Ko'pchilik mana bizni ko'rayotgan do'stlarimizni polni yog'och haligacha masalan lagala qo'yib, taxta pol qoqishadi. Bu usul ham bor, lekin u usul eskirdi deb hisoblayman. Unaqa usulda hozir bizda Toshkentda qilishmayapti polni. Zamonaviysi qanaqa? Zamonaviysi shundan iboratki, mana mana bu ko'rishimiz mumkin. Ana mana mana bu joyda qaraydigan bo'lsak, podvol uyo tarafi podvol. Bu yo tarafda podvol yo'q. Podvol bor joyga plita qo'yib, beton qilingandi. Bu yo turpog'i pastroqda. Endi mana mana shu turpog'i yengillik paytida suv xollab, suvni xollab cho'kishini kutishga. Mana endi suvni xollangandan keyin bu treshinalar bo'lib cho'kib o'tir bo'ldi. Bu ko'milgan paytda mana bu betondan baravar bo'lgan turpoqdi. Hozir bu betondan mana pastga tushib cho'kib o'z holatiga qotib bo'ldi. Endi buni qot bo'lgandan keyin mana shu turpoqni ustidan to'g'ri stashka qo'yarsa ham bo'ladi. Faqat unda qishda mana bu yerdan namlik kelib qolishi mumkin, zax kelib qolishi mumkin, muzdek kelishi mumkin. Suv nam, sovuqlik kelishi mumkin. O'sha suvdan oldini olish uchun stashka qilishdan oldin tegiga shemin qo'yib turib, qora qog'oz qo'yib, ikki qavat poki solib yoki penapleks bo'lsa undan ham yaxshi. Penapleks solib, keyin ustidan yana gidrozellyatsiya qilib turib, dorojniy setkamdan stashka qilinsa, pol tayyor. Uni ustiga masalan nalivnoy pol qilib turib, tarket taqadimmi, parket taqadimmi, linoleum soladimmi yoki laminatmi, qaysi variant polni sovarsa, xolisi kavralarni yopishtirib olsa ham bo'ladi. Demak, aziz tomoshabin, o'zimiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotga ega bo'ldik. Azaka, shu o'rinda eshiklarni
o'lchami haqida ham ma'lumot berib ketaylik. Eng katta o'lchami qanday bo'lish kerak standart bo'yicha va eng kichik o'lcham va qaysi xonaga qanday eshiklarni qo'ygan ma'qul? Endi standart eshiklardan boshlasam, masalan, mana bolalar yotoqxonasi yoki oshxonaga kiradigan eshik shunaqa o'xshagan oddiy standart eshiklar. G'ishda agar do'stlaringizni g'ishda tashab ketadigan bo'lsangiz, kamida 85 tashlash kerak. Yoki 95 tashlash kerak. O'shanda 80li eshik, 85ga 80li eshik tushadi, 95ga 90li eshik tushadi. Keyin uyga kirish eshiklari to'g'risida gapiradigan bo'lsam, masalan, uyga kiradigan eshik, hollga kiradigan eshik, zalga kiradigan eshik kamida 160 bo'lish kerak. Kamida 160 eniga 160 bo'lish kerak. Ba'zi bir holatlarda katta-katta xonalarga kirayotganda bizi eshikni enini 320, 360, 4 metr tashab ketgan joylarimiz ham bor. Bu xonani o'lchamidan kelib chiqdi. Ha, xonani o'lchamidan kelib chiqdi. Xuddi anu biz burchakdagi uyda katta eshigiga joy tashab ketyapmiz. Enini katta qilib tashab ketganmiz. Eng kamida qancha bo'lish kerak va eng ko'pi bilan qancha bo'lish kerak? Eng kamida 2 tali eshik 160 qoldirsa xato bo'lmaydi. Eng ko'pida uni chegarasi yo'q. Mening fikrimda 4 metrdan ko'pi ko'p. Endi eshikni enini bildik. Balaligiga to'xtaladigan bo'lsak-chi? Eshikni balandligi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, eshikni standart balandligi 210 bo'ladi. Lekin g'ishda tashab ketayotganda biz 240 tashab ketamiz doim. Nimaga? Chunki budki to'pli pol bo'ladi, stiyajka bo'ladi. Pol 15-20 sm ko'tarilib ketishi mumkin. Shuni hisobga olib, mana har doim chizganimizda kamida 240 joy tashab ketamiz. Eshiklarni balandligi 240. Ay do'stlarimizni ko'rayotgan bo'lsanglar, eshikni balandligini qancha tashab ketdik desanglar, kamida 240 tashab ketinglar. Hozirgi yong'in masalasi jiddiy masala bo'lib turgan bir paytda biz ko'pchilik o'sha remont qilayotgan jarayonda uylarni kuzatganimizda to'sinli patologlarga ko'zimiz tushyapti. Buning boisi nimada? Buni boisi nimaga plita qo'ymasdan haligacha to'sin ishlatadi degan savolingizga javob, to'sin sekin-sekin pul ishlatishga to'g'ri keladi. Plitaga bittada pul sanash kerak. Masalan, mana shu uyga plitada deylik, men buni taxmin aytaman. Misol uchun 2000 dollarlik plita ketadigan bo'lsa, to'singa 1600 dollar pul ketadi-da. Lekin plitaga birdaniga pulni berish kerak. A to'singa sekin-sekin, masalan 200 dollar, 300 dollar, 500 dollar birgalik to'sin oladi, bir uni tushiradi, keyin kranni ko'tartiradi, tozalattiradi, ustini boqadi, ovqat olib keladi, keyin cho'rni patolog qoqadi, keyin karton olib keladi, turpo olib keladi, somon uni pishitadi, keyin uni lombos qiladi, shunga o'xshagan narsalardan bütün ishlardan hisoblasa puli bir общий bir qavatli uyda misol uchun 300-400 dollargacha farq berishi mumkin. O'sha pul ham ekonom bo'lsin degan ma'noda to'sin qilishadi. Lekin odamni hayotini oldida o'sha yong'in xavfsizligini nuqtai nazardan mana shu bu plitalardan foydalangan yaxshiroq, to'g'rimi? Albatta. Bu plitani yana do'stlarimizga sizlarga aytmoqchiman yaxshi tarafini. Masalan, mana plita qilgandan keyin ustidan teplizolyatsiya qiladi. Masalan, 5 sm'dan 2 qavat yoki 3 qavat poke solinadi. Poke solib qo'yib, ustidan argalit solib qo'yiladi. Odam bosganda poke maydalanib ketmasligi uchun. U teplizolyatsiya bo'lib qoladi. Endi plitani to'siniga nisbatan yaxshi taraf shundan iboratki, uxlab yotganda ortiqcha ovozlar chiqmaydi uydan. To'sin yog'och bo'lgani uchun bu tirik material. Doim yozda kengayib, qishda torayadi, shuni hisobiga uyda qanaqadir chiq tiq xuddi odam yurgandek bir narsa qotgandek ovozli kelaveradi. Bir xil paytda odam daji qo'rqib ketadi, kimdir uyda yuribdimi deb. Plitada unaqa narsa tovushlar kelmaydi. Plita cho'zilmaydi, siqilmaydi, bir tekis ovoz chiqarmasdan turadi. Natijada uyda ortiqcha tovushlar qanaqadir chiqillagan ortiqcha tovushlar bo'lmaydi. Plitani yaxshi tarafi, misol uchun pajar bo'lgan paytda bitta xonada bir narsa zamikani bo'lib pajar bo'lsa ham, o'sha xonani kelib uluvini o'chirsa bo'ldi, bitta oqlasa remont qaytadan tiklanadi. Agar to'sin bo'lsa, agar pajar bo'lsa, to'singa tepaga chiqsa, butun hamma uy yonib ketadi. Hamma tom-pom hammasi to'kilib tushadi. Shuning uchun tavsiya qilaman, bir qavatli uy qursa ham, ikki qavatli uy qursa ham, qanaqa holatda bo'lsa ham plita qilgan afzal deb hisoblayman. Mening o'zimning shaxsiy fikrim. Aziz tomoshabin, e'tibor berishingiz kerak bo'lgan aniq bir kerakli ma'lumot.
Endi oynalarni o'lchamiga to'xtaladigan bo'lsak, oynalarni o'lchamini nimadan kelib chiqib tashab ketishimiz kerak bo'ladi? Juda ham yaxshi savol. Men hozir zalni ko'rayotgan odamlarga oynaning razmeri qanaqa bo'lishi kerak desam, 99% odam oynaning o'lchami haqida savolga javob bera olmaydi. Mana shu ko'rsatuvimizda bizlarni ko'rayotgan do'stlarimiz uchun oyna haqida batafsil gapirib ketmoqchiman. Bizlarning O'zbekistonda qurilish me'yorlari kitobi bor. QMQ Shenka deydi. Qurilish shaharsozlik me'yor qoidalari va qurilish me'yor qoidalari. O'shanda oynaning razmeri haqida ma'lumot yozilgan. Oynaning eng kamida oynaning razmeri mana shu polli yuzasi, masalan, misol uchun 4ga 5 xona bo'lsa, 4ga 5 xonani 4 ko'paytiramiz 5, 20 metr kvadrat bo'ladimi? 20 metr kvadratni 8ga bo'lsa, o'sha chiqqan son metr kvadrati oynaning eng kam metr kvadrati bo'lishi kerak. Ya'ni oynani bo'yimdan enini ko'paytirsa kvadraturasi chiqadi. O'shani anu xonani maydoni 8ga bo'linganda chiqqan songa nisbatan solishtirsa, oyna undan kam bo'lmasa, demak oyna eng kam miqdorda qo'yilgan. Eng kamini bildik. Eng ko'pi bilan qancha bo'lishi? Eng ko'pimdan masalan polli xonani pol 4ga 5 misol uchun poli 20 metr kvadrat. 20 metr kvadratni 5.5 ga bo'lsak, chiqqan son eng katta rom bo'ladi metr kvadrat. Bizi qo'yayotgan metr kvadrat romini o'sha xonani maydonini 5.5 ga bo'lib chiqqan songa nisbatan solishtirsak, romimiz u chiqqan sondan katta bo'lmasa, demak yetarli darajada rom qo'yildi. Endi o'sha yetarli darajadan ortiqroq bo'lsa qanaqa bo'ladi-yu va o'sha standartdan kichikroq qilib qo'ysak derazalarni qanday bo'ladi? Xo'p, standartdan kichkina bo'lsa, demak quyosh tushishi yetarli bo'lmaydi, yorug'lik tushishi yetarli bo'lmaydi. Natijada xonada kasalliklar paydo bo'lishi mumkin. Plesin yoki tuberkulyozni palochka yoki shunga o'xshagan kasalliklar paydo bo'lishi mumkin. Quyosh yorug'lik bu kasalliklarni o'ldiradi ultrafiolet nurlari orqali. Shuning uchun oynani maydoni o'shandan kam bo'lmasligi kerak. Kasal bo'lmasligi uchun. Eng ko'pi nimaga ko'pi chegaralangan desa, agar ko'pi chegaralangan bo'lmasa, odamlar shishadan uyli qurib tashlaydi, yozda issiq bo'ladi, qishda sovuq bo'lib ketadi. Shu narsalar bo'lib ketmasin, ya'ni qurib sotayotgan odamlar vijdonsiz shishadan uy qurib ham sotmasin degan ma'noda oynalarni chegarasini, katta chegarasini chegaralab qo'yganki, birovga zulm bo'lmasin. Shishadan uylar qurib tashlashmasin degan ma'noda. Lekin hozir chet elda, misol uchun high-tech Yevropada, boshqa mamlakatlarda katta-katta oynali anaqa stiklopaketli, maxsus stiklopaketli romlar chiqqan, issiq suvni o'tkazmaydigan, o'shani hisobiga oynavand katta-katta oynavand uy-joylar bor. Endi hozirgi zamon mana texnika taraqqiyot shunga yetib keldiki, bu qurilish me'yorimizda o'zgartirish kiritsak bo'ladi. U yerda yozish kerakki, agar romni katta qiladigan bo'lsa, maxsus mana temperaturani ma'muncha o'tkazmaydigan, mana bunaqa talabga javob beradigan rom qo'yilsagina bo'lishi mumkin deb o'zgartirishimiz mumkin. Agar oddiy rom qo'yib qo'yadigan bo'lsa, unaqa narsani qilish mumkin emas. Aziz aka, bugun ko'rsatuvimizda aziz tomoshabinlarimiz o'zlari uchun kerakli bo'lgan va bilib qo'yish kerak va shart bo'lgan talaygina ma'lumotlarga ega bo'lishdi degan umiddamiz va o'sha uy qurmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz, bizni dunyo bo'ylab tomosha qilayotgan aziz do'stlarimiz mana shu foydali tavsiyalardan o'z o'rnida foydalanishadi degan niyatimiz va maqsadimiz ham bor. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Agar ko'rsatuvimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, izohlarda fikr-mulohazalaringizni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Xayr.